Hop, o'tgan safar biza qayerda qolib ketdik? O'tgan safar, men bu men bu timerlarni yurg'izmoqchi edim. Hop, timerlarni yurg'izmoqchi edim. Endi ularni yurg'izish uchun adashmasam bir marta biz qilib ko'rdik bu narsani thread amaliyoti bilan. Endi xuddi o'sha thread amaliyoti bilan bugun yana qilamiz. Ya'ni birinchi thread degan Java'ning o'zini anaqasi bor. Nima desa bo'ladi? Klassi desa ham bo'ladi. Qo'shimcha metodi bor. Hop, o'shandan foydalangan holda biz o'zimizni timerlarimizni muzika bilan bir vaqtda yurg'izishga harakat qilamiz. Endi birinchi navbatda biz yangi metod ochamiz. Yangi metod umuman ko'rayotgan bo'lsanglar, metodlar bilan ishlaymiz har doim. Yangi o'sha bularni o'sha boshida ham aytib o'tganmiz, yana hozir ko'ryapsizlar. Bir martadan ko'proq bemalol xohlagan joyimizda ishlata olamiz. Ya'ni bitta kod yozmaymiz-da, bitta qator kod yozib hamma joyda ishlatib ketamiz. Bu o'sha eng yaxshi coding qobiliyatlaridan biri hisoblanadi. Endi biza update thread deb nomlaymiz buni. Ya'ni biz har doim mana shu metodimiz ishga tushganda bizning timerlarimiz update bo'ladi, ya'ni o'zgarib boradi. Endi update thread metodimizning ichiga biz yangi o'sha o'zimiz ochgan thread anaqasidan yangi obyekt hosil qilib olamiz. Yangi thread obyekti va uni ichiga biz o'zini run degan metodi bor. Ctrl O ni bossam, mana shu oyna chiqadi bizda va run metodidan foydalanamiz. Uni ichidagi kodni olib tashlaymiz. Ichidagi kodni olib tashlaganimizdan keyin run public void run ichida biz o'zimizni kodimizni yozamiz, ya'ni try. Ya'ni bu hozir bizga try catch metodidan foydalanishimizning sababi bu bizga xatoli berib qolishi mumkin, har doim ham ishlamasligi mumkin. Shuning uchun biz uni oldini olish maqsadida try catch metodidan foydalanib, o'shaning ichida biz hamma kodlarimizni yozsak to'g'ri bo'ladi va catch ichiga interrupted exception degan narsa bor, uni berib qo'yamiz va ini print qilib qo'yamiz. Endi catch metodimiz ishlagandan keyin bo'lgandan keyin biz try yozamiz, ya'ni thread sleep 50 millisekund. Hop, 50 millisekund o'sha uxlab turadi deymiz, shu sleep qilgandan keyin biz yana bitta o'zining anaqasi bor, mana run on UI thread, ya'ni runnable action ichida o'zida runnable action bor, ya'ni mana shu actionni aylantirib beradi ham bo'ladi, ya'ni new runnable actionni ochamiz. Endi buning ichida run. Endi unda o'ylab qarasak, media playerimiz bu vaqtda playing bo'lishi kerak. O'shanga ham biz tekshirib olishimiz kerak. Biz uning uchun shu while anaqasidan foydalanamiz. While media player is playing va u media player 0 ga teng bo'lishi kerak emas. Shu holatdagina bizani threadimiz, ya'ni runnable actionimiz o'zi amalga oshishi kerak. Runnable actionimiz mana while ichiga olib qo'ydim. Endi while ichiga olib qo'ygandan keyin biz run ichiga nima yozamiz? Xo'p, run ichiga birinchi navbatda o'zgaruvchilarni e'lon qilamiz, ya'ni biz yangi pozitsiyani olishimiz kerak, new position qilib va new positionni olganimizdan keyin media player get current position har doimgidek va int new masalan max, ya'ni oxirgi maksimum qiymatini olishimiz kerak. Uning uchun biz duration olib qo'ysak bo'ldi. Endi buni olib bo'lgandan keyin biz seek barimizni buning ichida e'lon qilamiz va set max qilib qo'yamiz. Set maximiz nima bo'ladi? New max ga teng bo'ladi. Endi undan keyin biz seek barga set progress deymiz. O'sha progress vaqtida shu new positionni har doim o'zgarib turadi bu qiymat. O'sha progressga to'g'rilab qo'yganmiz. Endi biz bu holatda timerlarimizni o'zgartirishimiz kerak, ya'ni update qilishimiz kerak. Mana bunaqa kommentariy yozib ketaman. O'zgartirishimiz kerak, ya'ni update qilishimiz kerak. Endi timerlarimizni update qilayotganda biz birinchi o'sha left timerimiz bor, unga set text qilamiz. Xuddi ana boyiga tepada yozgan anaqamizdan o'shani yozib qo'ysa ham bo'ladi. New simple date format, ya'ni formati MMS da bo'ladi.
SS va buni format degan o'zini anaqasi bor. Buning ichiga new date ochuvdik. And the new date ichida biza media player get current position deymiz bunga. Chunki media player current positionini olish kerak bu. Va undan keyin bizada write timerimiz bor. Write timerimizga ham xuddi shunaqa, faqat unda biz nima qiluvdik? Umumiy anaqadan ayirib qo'yuvdik duration. New simple date format, nima desa SS, bunda ham format, new date obyekt yaratamiz yana, media player, get duration, umumiy durationdan ayiramiz. Hozirgi current position, get current position. Endi bularni qilib bo'lgandan keyin mana hozir bu kodimiz ishlagandan so'ng umuman ishlaydi hozir. Tekshirib ko'rsanglar bo'ladi. Bemalol bu hozir muzika, ya'ni o'sha qo'shiq qo'yilganda sikbarimiz muzika bilan bir vaqtda harakatlanadi. Endi men hozir buni tekshirib vaqtni ketkizgim kelmayapti, to'g'risi sal shoshilyapmiz. Endi hop, ba'da berganim uchun yozaman sana videoni. Xo'p, mayli. Endi bizda nima yana qoldi? Bunda ahamiyat bersa, hozir bizda hozir mana ochsa, mana sekbarimiz yuryapti. Mana timerlarimiz yaxshi ishlayapti. Endi bizda mana ikkita button bor: start, back, preview, next va previous. Ikkita anaqamiz bor. Ularga ikkita metod yozib qo'ysa bo'ldi. Uje metodlarni tushungan bo'lsanglar, ya'ni o'zingizlar yozib qo'ysanglar ham bo'ladi. O'zingizlardan kelib chiqib, mani kuchinglar shart emas. Music balki kimdirlar uje bitirib qo'ygandir. Ularga qoyil ekan. If media player tekshirib qo'yamiz, is playing bo'lsa, nima qilamiz? Media playerni seek2 qilamiz 0 ga. Bo'ldi. Ya'ni 0 millisekundga media player o'zi qaytib qoladi. Endi bizda keyin nima bor yana? Void bor, next music bor. Bu buttonlarimizni metodlari bo'ladi. Endi if media player bunda ham is playing bo'lsa, nima qilamiz? Media playerni seek2 qilamiz. Media player get duration olamiz. Lekin hozir bu holatda get duration oxirgi qiymatini oladi, umumiy shularni qiymatini oladi, lekin u oxiriga bor qolmaydi. Biz hozir next bosganda muzikani oxiriga borishimiz kerak, ya'ni 00 qilib qo'yishimiz kerak. Bu holatda oxirgi umumiy qiymatni olgandan keyin, mana muzikani umumiy get durationni qiymatini olgandan keyin undan masalan 1 sekund ayirib qo'ysa, u eng oddiy yo'lida hozir bu. Boshqa masalan yo'llari ham bor, balki o'zingizlar qanaqadir ijod qilarsizlar. Eng oddiy yo'li 1 sekund shunda ayirib qo'ysa, oxirgi qiymatdan shunda qaytib qoladi. O'sha bosh oxiriga borib qoladi. Endi buni hozir hammasini tekshirishdan oldin mana bu yerga berib qo'yishimiz kerak. Biza previewsga biz nima berishimiz kerak? Back musicga va nextga, next musicga berib qo'ysa, metodlarimiz berib qo'ysa, umuman bizning kodimiz. Hop, hozir applicationimizni run qilmadim, qildi, o'xshamadi. To'g'risi, shoshilganda ikkita narsa qolib ketibdi bizning applicationimizda. Nima qolib ketdi? Ahamiyat bergan bo'lsanglar, biz threadni yozdik, lekin threadga start bermadi. O'shaning uchun shu metodning ichida threadga start beraveramiz va update thread metodini biz hech qayerda chaqirmadi. Biz uni qayerda chaqiramiz? Bilib turganinglardek, biz uni start music ichida chaqiramiz, chunki muzika qo'yilgandan keyin bizda update thread bo'lishi kerak. Umuman mana endi hozir hammasi to'g'ri. Endi applicationimizni run qilamiz va biz kutgan natijaga ega bo'lamiz. Hop, mana applicationimiz ishga tushdi. Endi tekshirib ko'rsak, mana startni bossa, bizda harakatlanyapti, hammasi yaxshi ishlayapti. Mana o'tqizsa ham zo'r ishlayapti. Endi masalan mana buni bossa, mana 0 ga qaytyapti oxiriga. Buni bossa, mana applicationimiz tugayapti, o'zi anaqasiga tugab. Bu xohlagan joyimizdan qo'yib yuborsa ishlayapti. Endi bu Music Box appimiz oxirgi qismida. Endi sizlardan talab etiladigan narsa nima? Sizlar oxirgi bitta on destroy funksiya yozib qo'ysanglar bo'ladi, chunki applicationdan chiqib ketganimizdan keyin shular qo'yilyapti. Shular o'chib qolish kerak on destroy funksiya metod orqali. O'shani qo'shib qo'ysanglar applicationimiz full bo'ladi, to'liq bo'ladi. Hop, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.